Hurmatli kuzatuvchilar, xabaringiz bor. Bu yil kuz mavsumi ancha qurib keldi, yog'ingarchilik bo'lmadi. Shuning uchun 2026-yil hosili uchun yetishtirilayotgan ekilgan g'alla parvarishida vaziyat ancha murakkab. Shuning uchun bugungi kunda fermerlarga qanday ilmiy asoslangan tavsiyalar berishimiz kerak? Buning uchun biz bugun suhbatimizda qishloq xo'jalik fanlari doktori professor Zohid aka Ziyodullayev va qishloq xo'jalik fanlari doktori professor Oybek aka Amanovlarni taklif qilganmiz. Ushbu suhbatimizda bu yil qanday vaziyat yuzaga keldi va buni yechimlari nimalardan iborat ekanligi to'g'risida suhbatlashamiz. Ushbu suhbatni oxirigacha ko'ring va bizning sahifalarimizga obuna bo'ling va profilga o'tsangiz bundan ham qiziqarli va o'zingiz uchun manfaatli suhbatlarni, video materiallarni, video kontentlarni ko'rishingiz mumkin. Suhbatimizga xush kelibsiz Oybek aka, Zohid aka. Mana bu yil respublikada ishchi guruh tashkil qilinib, mana hududlarda bo'ldilaringiz. Vaziyat qanday? Mana siz masalan Qoraqalpog'iston, siz Farg'ona vodiysi viloyatlarida bo'ldingiz. Ikki tomonni tuproq iqlim sharoiti o'ziga xos, to'g'rimi? Nimalarni ko'rdilaringiz? Bugun qanday bir murakkab jarayonlar ketyapti? Oybek akadan boshlasak. Mana dehqonchilikda yil-yilga o'xshamaydi degan naql mana shu yil o'z isbotini ko'rsatib turibdi. Sababi vodiy viloyatlarida bugungi kunda mana shu parvarishlayotgan g'alla maydonlari fermerda ham o'zini o'ylantirib qo'ydi. Sababi bu yil hammamizga ma'lumki, o'sha sentyabr oyida ekilgan maydonlar bugun to'liq tuplash bazasida. Oktyabr oyida yoki noyabr oyidan boshida ekilgan g'alla maydonlari bugun 3-4 barak holatda yoki 1-2 barak holatda rivojlanayotgani bu fermer bu yil bitta agrotexnik tadbirda yoki agrotexnikani o'zgartirishga o'zi hayotda o'zi davrda o'zi majbur qilyapti. Shundan kelib chiqib biz bugun o'sha bir haftalik davomida vodiy viloyatlaridagi har bir tumanlardagi bugungi kundagi g'allani ahvolidan kelib chiqib olimlar ishtirokida seminarlar tashkil etildi. Dala ko'rgazmali maydonlarda navlarni yetishtirish agrotexnikasi bo'yicha ham katta seminarlar tashkil etildi va fermer xo'jaliklariga oldinlari juda ko'p fermer qiziqmas edi bu sohaga. Bu noyabr oyida nima ish qilish mumkin, dekabr oyida nima ish qilish mumkin degan o'ylarda edi, lekin shunaqa bu yil qiziq bo'ldiki, fermerni o'zi kettirgani qo'ymadi. Tinimsiz savollar, buni qanaqa qilamiz? G'o'zapoyadan tozalash masalasi, sug'orish masalasi, oziqlantirish masalasi, biostimulyatorlar bilan ishlash masalasi. Mana ob-havoga ham e'tibor beradigan bo'lsak, oxirgi 5 yil ichida eng qurg'oqchilik kelgani, ya'ni ko'p yillikka nisbatan ham kam bo'lganligi. Odatda bizda o'sha kuzgi, bahorgi qurg'oqchilik aks etardi. Mana shu bu yil esa mana shu sentyabr, oktyabr, noyabr oylarida deyarli 10 mm atrofida yomg'ir tushgani, mana bu ham bir kuzgi qurg'oqchilikning belgisi. Zohid aka, endi odamlar duo qiladi-da. Ey Xudo deydi, kuzda deydi shu yog'ingarchilik bo'lmasin, havo sovib ketmasin deydi, qirov tushmasin deydi, chunki kartoshkani yig'ishtirib olish kerak, paxtani yig'ishtirib olish kerak. Lekin shu bilan birgalikda g'allani ham ekish kerak edi. G'allani ham undirib olish kerak. Agar yog'ingarchilik tushmaydigan bo'lsa, urug' unmay turaveradi-da, to'g'rimi? Mana siz ham hozir Qoraqalpog'iston tomonidan, mana Buxoroda bo'ldingiz, boshqa hududlarda ko'rib keldingiz. Bu yoqlarda vaziyat qanday ekan? To'g'ri aytyapsiz. Mana Oybek aka ham to'g'ri aytdilar. Mana yilga o'xshamaydi. Men qarib keyingi bir ish faoliyatim 10 yil Qoraqalpog'iston Respublikasida o'tgan. Mana kecha biz borganimizda Qoraqalpog'iston Respublikasi va Xorazm, Buxoro, Navoiy viloyatlarida kuzgi boshlarda ekinlarning holati bilan tanishib keldik. Bir narsaga men amin bo'ldimki, mana Qoraqalpog'iston Respublikasi bo'yicha alohida to'xtaladigan bo'lsam, ilgarilari doimiy boshqa yillari doimiy ravishda shu 10-15 oktyabrdan keyingi ekilgan dalalarda ko'chatlar qishga 1-2 bar bo'lmasam havo harorati noyabr oyida pastroq bo'ladigan bo'lsa chiqmasdan bahor oylarida ko'kargan. Bir narsani amin bo'ldiki, endi Qoraqalpog'istonda o'zlari hamma biladiki, asosan g'allani sug'orib namiga ekishadi. Shuning natijasida mana eng oxirgi shimoliy tuman, mana Taxtako'pir tumanida ham bo'ldik, Qo'ng'irot, Qonliko'l, Qorao'zak tumanlarida ham bo'ldikki, aynan to'g'ri kelganini qarangki, biz o'tkazayotgan seminarimiz to'g'ridan to'g'ri mana shu 10-oktyabrda ekilgan dala maydonida o'tkazdikki, ko'rib odamning ko'zi quvonadi. Mana o'sha shimoliy hududlarda ham bugungi kunda 2-3 tagacha tuplagan. Ya'ni shuni taqqoshlash natijasida mana biz Xorazm viloyatida ham bo'ldik.
bo'ladigan bo'lsak, mana biz ayniqsa mana Yangi bozor tumanidagi Xorazm faxriy fermer xo'jaligida hamda Bog'ot tumanidagi fermer xo'jaliklaridagi o'tkazilgan dalalardagi bitta narsaga yana amin bo'ldikki, aynan o'sha Oybek aka 6 oktyabr kuni ekilgan dalalar ekan. Mana bu yerda Yangi bozordagi fermerimiz Vastanovni ekkan, kech pisharnovni ekkan. Aynan borib ko'rgan kunlarimizda 5 tagacha tuflagan. Aniq 5 ta tutib bo'lib turibdi, mana qarang. Narigi Bog'ot tumanida esa erta pisharnovni ekkan, yelinchak novni ekkan. Endi buni fermerlarimiz juda yaxshi biladi. Bu yelinchak novi Vastanovga nisbatan qariyb 2 hafta oldin, demak, erta pishadi. Shuning uchun ham harakat tez bo'lganligi uchun unda 6 tagacha tuflagan. Qarang, keyingi mana 1,5 oy ichida kech pishariga nisbatan bitta yuqori bo'lib turibdi. Bu narsalarni yana tahlil qilganimizda shu 3 ta holatda ekanligini, g'allaning holatini biz aniqladik. Ayniqsa mana sentyabr oyida ekilgan g'allalar to'liq tuflash jarayoni o'tyapti. Hatto 8 ta 10 tagacha ham tuflagan. Lekin bitta narsani aytishimiz kerakki, mana yuqorida o'zingiz ta'kidlab o'tib ketdingiz. Bu yil mana shimoliy hududlarda havoning harorati baland bo'lganligi, lekin yog'ingarchilik bo'lmaganligi hisobiga shu dastlabki 1-2 barglar suvsizlikda hamda o'g'itda yetishmasligi hisobiga sarg'aya boshlagan. Qolganlari mana Qoraqalpog'iston Respublikasida ham to'liq hamma ko'chatlar unib chiqqan. Ayniqsa men Xorazm viloyatida juda bir ishonch hosil qildimki, biz juda ko'p dalalarda bo'ldik. Shu Gurlan tumanidan bu yog'i borib ko'rib chiqdikdagi oxirgisi mana Hazaras tumanigacha bosib o'tdik. Deyarli mana Xorazm viloyatida tuflamagan g'alla qolmagan Oybek. Mana ayniqsa quvonchli bo'layotgan yerlar bitta narsa bo'ldiki, o'sha yerlar ham qarib unib chiqqan g'allalarga ham suvdan unumli foydalanib, qarib 75-80% maydonlarni ham demak tuflatib olish jarayoniga kelgan. Bundan keyin Buxoroga o'tdik, Navoiy viloyatlariga ham o'tdik, lekin bularda nisbatan u hududlarga Xorazm va Qoraqalpog'iston bizdan kechirayotgan hisobiga demak endi unib chiqayotgan dalalar, hatto mana sug'orilmagan dalalar ham mavjudligini guvohi bo'ldik. Bu ertaga oqibat qanday bo'ladi? Endi bitta narsani aytish mumkinki, endi biz ko'rib shu g'allani holatidan kelib bitta narsani amin bo'ldik. Qolaversa, mana shu qo'llanma tayyorlashdan oldin ham dunyoda shu kuz oylarida, kuzi bosh oldidan kelgan havoning haroratining yuqori bo'lishligi, ayniqsa yog'ingarchilik bo'lmaganda nimalarga ahamiyat berishni bir o'rganib chiqdik. O'shanda bir narsa o'sha xorijiy davlatlarda ham shunaqangi yillar kelganda birinchi navbatda o'sha maydonlarga chirigan go'ng bilan mulchalash masalasi bo'yicha qilinar ekan. Bu borganda biz o'sha maydonlarga hammasini o'sha ekilgan maydonlarga unib chiqqan, ertangi kuni qishga ketayotgan maydonlarga to'liq shu gektariga imkoni bo'ladigan bo'lsa, qani 3-5 tonnadan agar chirigan go'ng bilan mulchalaydigan bo'lsa, ertangi kunda o'zingiz bilasiz, u tomonlarda shimoliy hududlarda deyarli barcha maydonlar shu o'rtacha sho'rlangan maydonlarga g'allalar ekilgan. Endi bu mahalliy o'g'it fermerlarimiz juda yaxshi biladi. Birinchi navbatda sho'rlanish darajasini pasaytiradigan bo'lsa, ikkinchi navbatda namni saqlaydi. Qolaversa uning tarkibida azotli, fosforli, kaliyli o'g'itlar bor. Qolaversa mana shu o'simliklar uchun muhim bo'lgan hamma mikroelementlar jamlanganki, shuni berishni tavsiya etdik. Qolaversa mana sug'orish masalasida men juda uzoqdagi shu yerda kuzatuvchilarda savol bo'lishi mumkin-da. Demak, chirigan mahalliy o'g'itda o'sha go'ngda shunaqangi mineral o'g'itlarda elementlari bo'ladimi degan savol qolishi mumkin. Hozir aytamiz-ku, kaliy bor, tarkibida fosfor bor deb. Shunga bir batafsil javob berib o'tib keting. Batafsil aytadigan bo'lsak, masalan, mana mayda tuyoqli deydi, mana qo'y echkilarni go'ngini ham tahlil qilib ko'rayotgan bo'lsangiz, shuni tarkibida qariyb 14 kilogrammgacha aytaylik azotli o'g'itlar bor. Tonnasida kilogramm bor. Qoramollarga esa 4-5 kilogramm borku, shunga degan taqqoslagan holda fosforlar ham bor, kaliyli o'g'itlar ham borki, ertangi kunda to'g'ridan-to'g'ri ham oziqa bo'ladi. Bundan tashqari barcha fermerlarimiz mana ekishdan oldin fosforli kaliylarni bu yerga ekishganki, ularni to'liq o'zlashtira olmaydi. Qachonki mana shu mineral o'g'itlar beriladigan bo'lsa, o'sha berilgan mineral o'g'itlarni to'liq o'zlashishga ham o'zining katta yordami bo'ladi. Oybek aka, endi odatda mana hozir hududlarga borganda bizda bitta an'ana bor-da endi. Shunday deb aytsak bo'ladi. Komissiya kelsa, yaxshi joyga boradi-da.
shu nuqtai nazardan aytmoqchimanki, mana seminarlar o'tkazganda faqat sizlarni shu yaxshi joylarga olib bordimi yo bo'lmasa o'sha hududlarda kontur mutaxassislar bilan ko'rib baholab chiqildimi? Endi bu to'g'ri aytdingiz. Shuning uchun ham bugun o'sha 4 ta ishchi guruh tomonidan viloyatlarning barcha tumanlarini borib ko'rish masalasi bo'yicha respublikada o'sha 4 ta olimlardan iborat ishchi guruh joylarga borib o'rgandi. Biz ham o'sha Farg'ona viloyatini masalan eng og'ir suv ta'minoti og'ir bo'lgan, qurg'oqchilik kutilayotgan hududlari, qolaversa Farg'ona viloyatining barcha tumanlarida, hattoki biz markazlashgan holda aytamiz desak, o'sha fermerlar shuni xohladiki, har bir tumanda fermerlar to'liq eshitsin degan masala qo'yildi. Shuning uchun har bir tumanda bu tadbir amalga oshirildi va dala sharoitida ham o'quv seminar sifatida xona sharoitida ham bu tashkil qilindi. Endi boya aytganingizdek, birinchi navbatda biz mana o'tgan yil oldingi yil e'tibor qaraydigan bo'lsak, fermerda bitta o'y bor edi. Noyabr, dekabr oyida g'allani qanday to'xtatamiz, naychalab ketdi degan masala bor edi. Bugun hamma fermerda bitta tashvish borki, qanaqa qilib men g'allani tuplatishni tezlataman degan masala. Shuning uchun ham mana dehqonchilikda boyaga bir odam, bir fermer bu yil bir tavsiya berishga o'zi ham qiynalyaptiki, sababi o'sha boya aytganimizdek yil-yilga o'xshamaslik. Agrotexnik tadbirni har yili yilga qarab moslashtirmaydigan bo'lsak, chunki hammasi ketayotgan xarajat ertaga fermerni cho'ntagiga zarar qo'yishi mumkin. Shuning uchun mana shundan kelib chiqib o'sha suv ta'minoti og'irmi, demak suv omborlarda endi mana bizda suv to'plash jarayoni endi boshlanadi. Shuning uchun ham biz aytamiz, faqat g'allani sug'orish uchun emas, buni boshqa agrotexnik tadbirlar bilan o'zgartirib, misol uchun hozir Zohchi Fazilovich aytdilarki, gektariga 3 tonna, 5 tonnadan go'ng degan. Buni bilasizki, o'sha parranda go'ngining tarkibida 1 tonna go'ng tarkibida 34% fosfor bor. 34 kilo. Bu degani qariyb agar 1 tonna go'ng chirigan parranda go'ngi soladigan bo'lsa, qariyb bu 70-80 kilogramm amofosforni bosadigan o'g'it. Ikkinchisi o'sha qoramol go'ngida 6-8-10 kilogramm bo'lsa, qo'yda 10-15 kilogacha 14-15 kilogramm tashkil etadi. Bu degani birinchidan mana oxirgi kunlarda qirovli kunlar bo'lyapti. Siz bilasizki, shu qirovli kun paydo bo'ldimi, demak o'sha yer yorilishi, yerdagi oziqani havoga ko'tarilishi va ko'chatlarda ildizi uzilishi evaziga sarg'ayadi. Shuning uchun ham mahalliy go'ngda sharbat usulida sug'orib yoki qurigan go'ngni sepayotgani birinchi navbatda o'sha namni saqlab qolish, yorilgan va yoriqlarni ustini yopish maqsadida qilinayotgan agrotexnik tadbir. Ikkinchisi, bugun mana ko'p fermerlarda endi o'zingiz bilasiz, zamon talabi bugun hamma joyda suv tanqisligi, bu bitta Vodiy viloyatida emas, butun respublikada va butun dunyoda ham mana shunaqa sug'orish masalasi og'ir turibdi. Shuning uchun biz fermerlarga ko'rsatyapmizki, birinchi navbatda bugun qiladigan ishi, masalan, aksariyat fermerlar bizda fevralning 10idan keyin harakatga tushardi. Lekin bu yil o'zlari his qilib turibdiki, hozir ham mana tashqarida kunduzi ob-havo 14-15 gradus, demak bugun fermer uyda emas, dalada bo'ladigan holat kelib chiqib turibdi. Shundan kelib chiqib biz aytayapmizki, bu yil kredit masalasida masalalar bo'lgan bo'lishi mumkin, qanaqadir bank tizimida kechikish jarayonlari bo'lgan bo'lishi mumkin. Shuning uchun mana biz bugun davlatimiz tomonidan 100 sentrgacha fermer hosildorlikka erishish masalasida nima ishlar qilish kerak degan masalani biz joylarga borib aytamiz. O'shalardan bittasi birinchi mahsulot yetishtirish tannarxini kamaytirish, yuqori daromad olib fermer daromadini oshirish. Endi bittagina fermerlarda rosa qiziqish bo'ldi, savollar ham ko'p bo'ldi. Bitta suvga alohida e'tibor bermoqchiman. Masalan, suv tejashda ham faqat yomg'irlatib, tomchilatib yo'nalishlar emas, uni o'zi bir oddiygina bir o'qoriq misolida fermerlarga tushuntirib berdik. Sababi bizda endi o'zingiz bilasiz, o'sha Qashqadaryo, Surxondaryolarda ham suv ta'minoti og'ir bo'lgan. Shundan kelib, o'qariqlar orasini biz qisqa kesishga o'tkazishni fermerlarga aytsak, fermerlar rosa qiziqish paydo bo'ldi. Sababi Farg'ona vodiysida ham, Andijon viloyatida ham bilasizki, yer maydonlari konturlar katta. Hatto 300 metrgacha o'qariq olmasdan bug'doyni sug'orish holatlari, nishablik, umuman suv uchun tarashidan nima deydi, qo'shimcha suvchi sarflamasdan o'sha dalani boshidan qo'ysam oxirigacha boradi degan masala. Oddiy bir arifmetik hisob-kitob qiladigan bo'lsak, 60 metrdan o'qariq ketgan, har o'qariqlar orasini 60 metrdan kesganimizda gektariga 800 metr kub suv sarflangan. 200 metrdan oshganda gektariga 1600-1800 kuba suv isrof ketayotgan. Bu hosildorlik bo'yicha hisob-kitob qilinganda o'rtacha deyarli 1-1,5 metr tashkil qilgan.
Lekin aslida 1 gektarga 800 kuba suv ketayotgan joyga fermerimiz 2000 kubagacha suv sarflayapti. Bu nimaga? Birinchidan suv soliqini oshishi, cho'ntagiga zarar. Ikkinchidan suv elektr toki xarajat misol. Uchinchidan dalani joylarda nasosli joylarda ham baribir hozir 1 gektarga qancha suv ketayotgan bo'lsa, fermer xo'jaligi baribir to'lash kerak. Bu ham umumiy daromadidan ketadigan narsa. Shuning uchun biz ularga ko'rsatib berdikki, agar unaqa sug'oradigan bo'lsak, dalani boshlanish joyi 1-1,5 metrgacha namlanib ketadi. Dalani oxiriga borganingizda o'sha suv bormasligi yoki dalani oxirida hosildorlik bo'lmasligi. Shuning uchun 60-70 metrdan olinganda dala bir xil namlanishi, boshdan oxirigacha agrotexnik tadbirda ham har doim bir vaqtda qilish imkonini beruvchi texnologiya deb o'zlari dalada borib ko'rsatdik, fermerlar o'zlari ko'rib, haqiqatan ham mana shu eng suv tejashli bu ham bir oddiy va samarali usul. Demak, o'qariqlari yaqinroq. Sizning fikrlaringiz? Shunga yana bitta narsani bizlar tavsiya qildikki, mana Qoraqalpog'istonning shimoliy hududlarida deyarli suv qo'yishmaydi. Shu namlikkan bilan shuni qishga ketar, lekin bu yilgi havoning harorati demak iliq kelganlik hisobiga haqiqatan dalalar suvga kelgan. Shunday suv kelayotganda bitta narsaga ahamiyat berishni aytdikki, doimiy masalan g'alla maydonlarini 1 gektarga sug'orish uchun 1200-1500 metr kubgacha suv sarflashadi-da. Shuning uchun hozirgi mana shu paytda men ko'rdim, mana sanitar har bir suvning kubidan isrof qilmasdan foydalanishyaptiki, endigi hozirga qo'yilayotgan suvni bu me'yorda emas, 1200-1500 emas. Hozirgi vaqtda 300, kerak bo'lsa 500 metr kub bilan yengilgina. Ana dehqon tilida aytgan chayqab oladigan bo'lsa, bir chay bo'ladigan bo'lsa, shuni o'zi yetarli. Mana ham hisob-kitob qiladigan bo'lsak, qarib hozirgi vaqtda qo'yilayotgan suv me'yorini 3 barobargacha kamaytirib, aytaylik, juda qisqa muddatda o'sha suvga kelgan maydonlarni yengil sug'orib olish imkoniyati paydo bo'ladi. Zohid aka, oydagi mana hududlarda bo'ldiramiz. Endi dehqonlarimiz odatda haligi nima deydi, bizda bir maqol bor-ku, suvni ko'rmasa yetik yechmaydi-da. Urug'ni qarg'a yeb ketmasligi uchun, parranda yeb ketmasligi uchun ekmaydigan holatlari ham bo'ladi-da. Mana bugungi kungacha g'alla ekish kerak bo'lgan joylarda ekilmagan holatlar uchradimi yo'q? Yo'q, umuman respublika bo'yicha ekishlar hamma yerda yakunlab bo'lingan. Boya men aytganimdek, mana endi ayrim dalalarda suv og'ir bo'lgan dalalarda bugungi kungacha ekilgan maydonlar sug'orilmasdan turibdi. Lekin keyingi mana shu aytaylik noyabr oyining 10-15 kunlar ekilgan g'allalar to'liq unib chiqqan bu. Mana shu havoning harorati yuqori bo'lganligi, nam yetarli bo'lganligi to'liq unib chiqqan, lekin ekishlar to'liq yakunlangan. Endi nam yetarli deb ayta olamizmi? O'zi hozir aytyapmiz, kuz ancha qurib keldi deb. Yo bo'lmasa hozir bugun tushayotgan qirg'oq namlik beradimi? Albatta, mana bizlar bitta narsani yana ahamiyat berib, yana bitta tavsiya berdik endi. Mana men oziqlantirishga o'tmoqchiman, Oybek aka barimiz. Chunki mana biz necha ilgarilari mana respublikamizda oldindan bor, aytaylik, mana shu dekabr oylarida g'allani gektariga shu 150 kilogramm 200 kilogramm, ya'ni sop holda ammoniy sulfatni biz tavsiya qildik. Endi shu tarkibida kamida shu 30-40 kilogramm sop holda azob bo'lishi kerak, shuni tavsiya qildik. Sababi mana kechki ekilgan dalalarda hozirgi vaqtda 1, 2, 3, 4 barik bo'lgan ekilgan dalalarning tagida to'liq nam turibdi. Lekin mana ertangi mana qish oylaridagi havoning haroratini olish maqsadida bu agar biz azotli o'g'itni beradigan bo'lsak, albatta u qish jarayonida 2-3 tagacha qo'shimcha, demak, mahsulot poyalar hosil qilishi o'zining samarasini beradi. Shu albatta shu tavsiyani berdik. Qolaversa, mana o'sha nami turibdi. Bundan tashqari biz borganimizda kechalar shunaqangi qurov tushdiki, hatto ko'chalarga biz borayotganimizda ko'chalar shunday nam bo'lib qoldiki, o'zingiz hayron qolasiz. Demak, bugungi beriladigan azotli o'g'it bo'ladigan bo'lsa, albatta mana shu tushayotgan mana qurov, shudirgingni hisobiga, pastdagi namni hisobiga to'liq o'zlashtira oladi va ertangi kunda qo'shimcha mana shu mahsulot paydo olishga o'zining katta yordamini ko'rsatadi. Yaxshi. Zohid aka, bugun g'alla maysalarida qanday bir jarayonlar ketyapti? Oybek. Endi nimalarga ko'proq e'tibor qaratishimiz kerak? To'g'ri aytyapsiz. Sababi bilasizki, g'alla o'sha unib chiqqandan keyin 120 gradus temperaturani ekilgandan keyin 120-140 gradusda olmasa unib chiqmaydi. Yoki 250-400 gradus atrofida temperaturani olmasa tuplash kirmaydi. Yoki 600-650 gradus olsa o'sha naychalish fazasi o'tadi. Endi bizda hozir juda holat boya aytganimizdek sentyabr oyida ekilgan g'allalar mana hisob-kitob qiladigan bo'lsangiz bugun 90 kun bo'ldi.
Bu degani o'sha g'alla menga oziqlantirishga, chunki bu yil o'ta sovuq bo'lmaganligi, havoni issiq bo'lgani sababli ko'chat olish juda zo'r. Ancha katta biomassasi bor. Shuning uchun ham g'alla maydonlari bugun biz fermerlarga to'g'ri tushuntiryapmizki, oziqa yetishmasligi natijasida sarg'ayib boryapti. Shuning uchun fosfor siz rejalashtirayotgan hosilingizga nisbatan o'g'it kam bergan bo'lsangiz, shuni o'rnini qoplovchi biostimulyatorlar bilan ishlov o'tkazing. Yoki aksariyati hali ham ba'zi fermerlar borki, bugun ammofos bermasdan ekkan bo'lishi mumkin. Endi ustidan beraman degan holatlari ham bor. Shuning uchun biz ularga to'g'ri tushuntirib aytdikki, bugun bo'ldi. Ammofos ustidan berishni to'xtatib, bugungi kunda tarkibida berayotgan biostimulyatorimiz tarkibida fosforli va kaliyli bo'lgan biostimulyatorlarni bergin deb fermerga tushuntirdik. Nimaga? Sababi hozir soat 10-11 dan soat 4-5 gacha bemalol bugun sepish mumkin bo'lgan holat dalada. Chunki agar bugun bunga qo'shimcha biz o'sha sarg'ayishini kamaytirish, o'g'itlash biostimulyatorni ishlov o'tkazmasak, ertaga kundan kunga ko'chat soni yo'qolib borishi mumkin. Shuning uchun bugun qo'rqmasdan fermerlar u 10 gradusdan oshgandan keyin bemalol biostimulyator ta'siri effekti samaradorligi 100% bo'ladi. Shuning uchun ushbu dallarga o'sha ovuxlar yordamida berishni tashkil qilish, faqat o'sha qo'llanayotgan biostimulyatorda tarkibiga alohida e'tibor bering degan, o'sha tarkibida yuqori bo'lgan fosfor va kaliyli elementlarni berish bo'yicha ham topshiriq berildi va o'sha o'z Doma Dukkaklik ilmiy tadqiqot instituti dala tajribasida shu ko'rdik, fermerlarni olib borib birga o'g'itlangan dala bilan o'g'itlanmagan dalada keskin farq bor. Yoki ildiz sistemasida o'sha mutaxassis sohani mutaxassislari, olimlar ham o'sha tagini kovlab ko'rsangiz, o'sha o'g'itlangan bug'doy bugun o'simlik bo'yi 7-8 sm balandda bo'lsa, ildizi ham 7-8 sm pastda va katta biomassa qilib shakllanadi. Lekin boya aytganimizdek fosfor berilmagan yoki kam berilgan, bugungi kungacha ham berilmagan joylarda o'sha ildizini 2-3-4 sm da qolib sarg'ayish holatlari kuzatilyapti. Shuning uchun bugun hamma fermerga aytdikki, hamma o'zini dalasini sog'lom bo'lishini xohlasang, bugun o'sha dalaga vaqtdan foydalanib, chunki bir kun ham g'allaga agar bugun bitta tuplatsak, erta 10 sentr hosil degan. Har 10 kunda ikkita uchta qo'shimcha demak tup hosil qildimi, qo'shimcha 20-30 sentr hosil degan. Shuning uchun mana shu narsalarga ham fermerlar alohida e'tibor bersa, ertaga bu ham o'ziga foyda. Endi mana shu biostimulyator bo'yicha bir qisqacharoq bir yangilik sifatida aytib ketaman. Endi mana yildan yilga ko'ryapsiz, aholida dehqonchilik oshib borishi, qo'shimcha issiqxonalar paydo bo'lishi, yer o'zlashtirish yoki aholi xonadonlarida ham bugun dehqonchilik 1 yilda 3 martagacha hosil olish bo'ldi. Shuning uchun ham baribir kelajakda bizda o'g'it tanqisligi bari kelib chiqaveradi. Shuning uchun biz o'tgan yil shunaqa tadqiqotlar qo'ydikki, 1 kilo ham o'sha ammofos, kaliy, fosfor, azot bermasdan faqat biostimulyatorlar bilan ekinlar yetishtirish. Mana shunda bir hisob-kitob qildik. O'rtacha 2024-25-yilda 12 marta biostimulyatorlarni ishlov berganda hosildorligimiz qariyb 70-72 sentr tashkil qildi. Lekin biz boyagi ammofos, yer ustidan fosfor, azot, kaliy berib yetishtirganda hosildorligimiz 78-82 sentrgacha hosildorlikka erishildi. Bundan ko'rib turibsizki, lekin xarajat katta, to'g'rimi? Xarajat bunda hisob-kitob qilganimizda 1 gektarga o'sha biz an'anaviy texnologiyada bug'doy yetishtirsak, 1 gektarga ketadigan o'rtacha ochiq maydondagi xarajatimiz 8 million atrofini tashkil qildi. G'o'za qator orasiga ekilgan g'alla maydonlari 6 million 600, 6 million 800 ming atrofida bo'lgan bo'lsa, biostimulyatorlar bilan ishlangan dalada 3 million 700 ming so'm tashkil qildi. Bu degani ko'rib turibsizki, ertaga mana shunaqangi yillarda yoki bizda ekinlarda masalan ko'p fermerlar kecha o'zlari ham qiziqib qoldiki, ular ekilgandan biostimulyator ber desangiz, oxirigacha bir xil biostimulyator qo'llaganda, biz aytdik, yo'q, uni ham tabaqalashtirib agar masalan kuz oylarida o'sha fosforli kaliyni ber, erta bahordan boshlab o'sha azotli bo'lgan biostimulyatorlar berib, shuni o'rnini almashtirib, har safar bitta biostimulyator emas, o'rnini almashtirib beradigan, tarkibidagi mikroelementlari ko'p bo'lgan o'g'itlarni beradiganda mana shu hosillar. Bu ham ertaga bizning mahsulot narxi, yetishtirayotgan mahsulot narxi pasayadi, hosildorligimiz oshadi, fermer daromadi ko'payishga olib keladi. Zohid aka, siz bilan o'tgan safar suhbatlashganimizda mana shu o'g'itlash masalasida tavsiyalar berdingiz. Qiziqarli tavsiyalar. Lekin kuzatuvchilarning orasida har xil fikrlaydigan, har xil munosabat bildiradigan odamlar bor va albatta ularning o'zlarini erkin fikr deb qabul qilishimiz kerak. Zohid aka, juda yaxshi tavsiyalarni beryapsiz, lekin selitra qimmat, ammofos qimmat, kaliy qimmat, shuni ham bir masalasini yechib bering-da degan bir munosabatlar, fikrlar ham izohlarda qoldirilganda.
Shunga bir qisqachagina bir izoh berib ketsangiz. Xo'p, bo'ladi. Mana Oybek Anvarovich bitta yaxshi mana agrotexnik tadbirda aytdi. Yangi mana yilning kelishiga qarab turibdi. Ayniqsa to'liq tuflagan dalalarda boya men yuqorida aytib o'tib ketdim. Nam yo'q. Shuni hisoba keyin berilgan aytaylik ekilgandan beri hozir ko'tarib ko'rayotgan bo'lsa 75-80 kun o'tib bo'ldi. Berilgan o'g'itlar olganlik hisobiga mana azotning, fosfor o'g'itlarning yetishmasligi hisobiga to'liq tuflagan maydonlarda shu yetishmovchilik ko'rinib turdi-da. Shuning uchun bizlar ham borgan joylarda Endi jaydari qilib aytganda u och qilyapti-da. Ha, endi o'g'itga ham kerak, boshqa narsa, lekin bugungi holatni ko'rib turibsiz, kun issiq, suv yo'q, boshqa narsa yo'q. Lekin oziqlantirishimiz kerak. Biz hozir borgan joylarda ham biz mana shu biostimulyatorlar bilan ishlov berishni biz tavsiya qildik. Chunki bu yilgacha to'g'risini aytishimiz kerak, respublikada mana shu noyabr, dekabr oylarida biostimulyatorlarni baribir oziqlantirish agrotexnik tadbiri o'tkazilmaganda, shunga fermerlarda boya yuqorida ham gaplar bo'ldi. Endi mana shu o'sib ketgan, ayniqsa erta ekilgandagi fermerlarimiz so'rayaptiki, buni qanday to'xtatamiz hatto deyishyapti-da endi. Qolaversa, keyingi vaqtda havoning harorati past bo'lgani hisobiga yer usti organlari katta rivojlanmaydi. Ayniqsa mana obam ko'rsatdik, pastki ildiz qismlari ketaveradi, juda o'sish, rivojlanish, pastki ildiz tizimida juda katta rivojlanish bo'ladi. Shuning uchun ayniqsa men juda qoyil qoldim, mana Xorazm viloyatida Xiva tumanida Qadimboy akani dalasida biostimulyatorlar bilan mana 12-noyabr kuni sepilgan dalasini ko'rsatdiki, hayron qolasizki, mana sepilgan va bir qismiga sepilmagan. Shuni orasiga ko'radigan bo'lsa, o'sish rivojlanishdan kamida 4-5 sm orqada o'sishdan. Qolaversa biz shu yerdagi har bir o'simlik bilan olib ko'rganimizda bitta 1,5 tagacha qo'shimcha tuplash hosil bo'lgan. Qolaversaki o'sha maydonda g'allaning sarg'aygani ham yo'q. Aytaylik mana chanqagani ham sezilgani yo'q, boshqa narsa ham qilingani yo'q. Shuning uchun men o'ylaymanki, fermerlarimiz hech qachon o'ylanmasdan mana shu qish oylarida mana boya harorat bo'ladigan bo'lsa, birdan bir yo'li hozir suv bo'lmagandan keyin oziqlanish birdan bir yo'li bu barg orqali biostimulyator orqali oziqlanish hisoblanadi. Shuning uchun bu agrotexnik tadbirlar qiladigan bo'lsa juda o'rinli bo'ladi. Bu fermerlar o'zlariga ko'rsatdik. Mana hozir dalada mana ko'rsangiz, yam-yashil bo'lib turib, g'alla, demak, tuflagan g'alla hozir qanday bo'ladigan bo'lsa, ertaga mart oyida ham shu holatda bo'ladi. Shuning uchun mana shu agrotexnik tadbirda biz qo'shadigan bo'lsak, albatta boya aytgandek, bitta ikkita tub qo'shadigan bo'lsa, albatta gektardan 10-20 sentner qo'shimcha, demak, hosil shakllantirishga juda katta yordam bo'ladi. Hurmatli kuzatuvchilar, mana izohlarda oldingi suhbatimizda qoldirilgan o'sha mineral o'g'itlarning qimmatligi. Albatta mablag' kerak. Mana olimlarimiz sizlarga to'g'ri ilmiy asoslangan tavsiyalar berishadi. Lekin uni mablag'ini hal qilib berish bu boshqa masala, to'g'rimi Oybek aka? Zohid aka, shuning uchun mana olimlarimiz bugungi kunda agar mana shunday qimmatbaho bo'lgan mineral o'g'itlarni o'rni bosadigan va ulardan ko'ra yaxshiroq samara beradigan biostimulyatorlardan foydalanish masalasini sizlarga tavsiya beryapti. Mana oldimizda qish, dekabr oyi boshlandi. Demak, mana Zohid aka hozir Oybek aka aytgandayin, agar havo harorati mana shunday bo'lib turadigan bo'lsa, demak Zohid aka qish davomida ham ishlov berib turish mumkin. Albatta. To'g'rimi? Mana shu yerda juda haqli gap aytildi. Men Zohid Fayzullovich gapiga qo'shimcha sifatida bu azotli o'g'itlar bilan gektariga 150-200 kilogramm deyildi. Bunda ham mana shu boyaga arzon qimmat degan fermerni o'ylantiradigan narsa bitta narsa. Bugun aslida biz aytayapmizki, shu sulfat ammoniy o'g'itini berdi. Bugun mana sanani olib qaraydigan bo'lsak, 1-dekabr misolida bu berayotgan sulfat ammoniy o'g'itimizga hech qanday suvli bo'lishi kerak emas. Birinchidan u hech qanday havoga ko'tarilmaydi. O'simlik uni 70 kungacha o'zlashtiradi. Tuproqni va o'simlikni qizdiruvchanlik xususiyatiga ega. Natijada tuproq bilan ildiz sog'lom bo'lib qizib turgandan keyin u qo'shimcha bitta, ikkita, uchta tuplatadi. Bu degani bugun dekabr 1 oy, yanvar 2 oy, bu bugun berayotgan o'g'itimiz fevralda 15-ga qadar o'simlikni sovuqdan zararlanishi yoki kundan kun ko'chat kamayishini oldini olib, bu 70 kunimiz o'sha 15-fevralga qadar bugun bergan o'g'it hamma stresslardan saqlab turadi. Himoya qiladi. Ikkinchidan arzon. Uchinchidan hech qanday havoga uchib ketmaydi. Misol uchun bugun selitra beradigan bo'lsak, nam yetishmasligi yoki suv omborlar, umuman sug'orish imkoniyati bo'lmagandan keyin bilasizki, selitra bor yo'g'i 3 kundan 7 kungacha o'simlikni o'zlashtiradi, qolgani o'sha havoga ko'tarilib ketadi. Shuning uchun ham fermerlarga bugun sulfat ammoniy ber, suv bormi, yo'qmi degan masala, bu birinchi masala qo'yildi.
Biz shu bo'yicha ham bir fermerlarga yangilik sifatida aytib ketmoqchiman. Shunaqa tadqiqotlar o'tkazildi. Ayniqsa bu o'sha janubiy viloyatlarda eng suv ta'minoti og'ir bo'lgan hududlarda biz endi odatiy doim kuz faslida ham, umuman bahor o'suv davrida doim selitra o'g'it qo'llaganmiz, ammiakli selitra. Bu bir xil o'g'it qo'llanilganda ham o'rtacha o'sha bizni cho'l hududlarimizda ham hosildorlik 50-55 sentrdan oshmagan. Sababi endi bilasiz o'sha eng katta tuman Mirishkor tumanida ham tadqiqot o'tkazilgan, Qarshi tumanida ham. Ikkinchi masalamiz, biz qish oyida sulfat ammoniy o'g'itini berib, erta bahorda doim o'sha 2-3 bo'lib beradigan jarayonimizni selitra bilan qo'llanganimizda o'rtacha hosildorlik 60-66 sentrgacha bordi. Uchinchi bugun o'sha yana tavsiya qilayotganimiz noyabr-dekabr oyida sulfat ammoniy o'g'itini, erta bahorda o'sha karbamid o'g'iti va keyin selitra o'g'itini berganimizda hosildorlik 80-83 sentrgacha bordi. Bu nimaga? Chunki fermerlarimiz buni tabaqalashtirib berish kerak. Noyabr-dekabr oylarida bilasiz, endi asosiy suv omborlarida suv yig'iladi, suv ko'p bo'lmaydi. Shuning uchun bu sulfatni beradigan bo'lsak, boya aytgandek ko'chatni saqlab qolamiz. Erta bahorda karbamid beramiz deganimiz eng o'zi bug'doyni masalan umri davomida o'g'itga eng talabchan davra qachon desangiz, o'sha tuplashdan naychalashga o'tayotgan payt o'ta talabchan bo'ladi. O'sha paytda o'zi aslida naychalash ochib ko'rsangiz boshoq shakllangan bo'ladi. Shuning uchun ham biz o'sha paytda karbamid beradiganimiz, karbamid bilasiz o'sha 40 kungacha o'simni o'zlashtiradi. Bu degani 15-fevral, 15-mart qariyb 1-aprelga qadar bug'doy o'sha bosh chiqarish oldi uni to'liq o'g'itga bo'lgan talabi qondiriladi. Shuning uchun ham karbamid deyotganimiz. Keyingisi selitra o'sha aprel oyining o'rtalarida oxirgi o'tlash bo'ladigan bo'lsa, o'sha paytda selitrani qo'llasak, u havoga chunki biomassa qalin bo'ladi, berilayotgan o'g'it pastga tushib ketadi, hech qanday isparayna bo'lmaydi, natijada berayotgan o'g'itning samaradorligi 100% bo'ladi. Shuning uchun ham mana shu o'g'itlarni iloji boricha fermerlarimiz tabaqalashtirib bugun beradigan bo'lsa, boya aytganimdek o'sha 100 sentrli hosil olish imkoniyati juda yaxshi bo'ladi. Shuning uchun ham mana shu narsalarga fermerlarimiz bugundan, chunki buni nega aytyapmizki, bugun moliyalashtirish fermer xo'jaliklarini o'zlariga berilyapti. Shuning uchun bugun o'sha birja savdolar orqali berilayotgan pullarni, olayotgan pullarni mana shularga sarflaydigan bo'lsa, bu ham foydadan xoli bo'lmaydi. Mana dekabr oyi boshlandi. Dekabr oyida nima qilishimiz kerak? Tushunaman. Hozir ko'rib kelingan vaziyatni bilasizlar, qanaqa tavsiya berishimiz mumkin? Nechalar achchiq haqida bo'lsa, men bir narsani aytishim kerak. Bugun oxirgi yillarda fermer xo'jaliklarida juda mana shu holat ko'p vaziyat keltirib chiqaryapti. Chorva payxoni. Biz endi ko'p oqsoqollar, eski dehqonlar aytadi, biz g'allani shu chorvaga yedirib tuplatganmiz edi. Bu mutlaqo noto'g'ri narsa. Nimaga? Bu to'g'ri, qo'llanilgan o'sha 90-yil to 2000-yillargacha qo'llanilgan, sababi o'sha paytlarda bizda deyarli bahorgi bug'doy yoki duvarak bug'doylar ekilgan. Shu tuplasin, o'sha paytlar kech ekilgan, nima tuplatish maqsadida qilingan. Lekin bizda ko'p tadqiqotlar o'tkazilgan mana shu bo'yicha bugungi ekilayotgan bug'doy navlari aksariyati o'rta va kech pishar navlar. Shuning uchun hech qanday buni chorva bilan uni yedirib tuplatish umuman mutlaqo noto'g'ri narsa. Bu biz shunaqa tadqiqotlar o'tkazilganki, bugun shunaqa dalaga agar birinchidan tuyog'i ezib uni sindiradi, ikkinchidan o'suv nuqtani yeydi, bug'doy o'zi holdan toyib qishda davom etayotgan paytda u erta bahorda yana energiya kerak, unga oziqa kerak va eng asosiy poyani yedirgandan keyin erta hosildorlik keskin pasayib ketadi. Bu juda ko'p biz o'sha nimalarda tadqiqotlar amalga oshirildi, hattoki 38 sentrgacha mana shu chorva mollari nimasi ta'sirida hosildorlik 38 sentrgacha yo'qolgani ham tajribalar kuzatildi. Shuning uchun men birinchi navbatda fermerga aytmoqchimanki, fermer xo'jaliklari bu narsalarni to'xtatish kerak. Bu bizga qancha biomassa bo'lsa, qancha ildiz chuqur ketsa, qancha rivojlanish yaxshilansa, ertaga biz aytayotgan hosil. Agar kimgadir hosil kerak emas bo'lsa, bugun chorva mollardan o'zi aslida chorva molidan payxon tuplatish u bitta dalaga 300-400 qo'yni haydab yedirmasdan tuyog'i bilan ezib ketish aslida. Biznikilar bitta dalaga 10 ta 15 ta qora mol yo qo'yni qo'yib bemalol haftalab boqadi. Bu mutlaqo noto'g'ri narsa. Shuning uchun ham bu bilsangiz, eski ota-bobolarimiz aytgan, dala bug'doy ekilgan maydonni bosish bitta odamga ruxsat berilgan degan. Bilsangiz, unda ham singlisini yo'qotgan akaga bug'doy maydonlarini singlisiga borib kelish uchun
singlisini yo'qotgan deb aytiladi. Endi shu aka qidirib bug'doy dalasini qidirib oyoq osti bosishi mumkin. Boshqa paytda bug'doyga unaqa narsa bo'lmaydi degan holat. Ikkinchisi endi shu fursatdan foydalanib g'o'zapoyadan tozalash masalasi bu ham juda katta muammo. Sababi bugun agar biz g'o'zapoyadan tozalamasak o'g'it bera olmaymiz, sug'orsak erta bahorgacha qolib ketadi. Uchinchi, bugun ko'ryapsiz, o'zi shundayga ham namlik yetishmayapti, g'o'zapoya ham baribir xohlaysizmi tuproqda ishlab turibdi bu ham va ertaga bugungi sharoitda g'o'zapoyadan tozalamaydigan bo'lsa, quyosh nuri yaxshi tushmaganligi evaziga u nimjon rivojlanadi. Tuplash kamayadi, u to'liq ertaga ozroq ob-havo qiziganda naychalashga o'tib ketish ehtimollari bor. Shuning uchun bugun bemalol issiq kundan foydalanib, faqat unda ham alohida e'tibor qaratish kerak. Bizda oxirgi paytda sug'urish holati. G'o'zapoyani boyagi o'tiniga qiziqib, tomiri bilan sug'uradi, natijada o'zi tomir turgan joyda sug'urib olgunicha ikki tomonidan 5 sm dan 10 sm ko'chatdan o'tadi. O'sha sug'urilgan joyda g'alla sarg'ayib, ildizga havo ketadi, sovuq ta'sir qiladi. Mana shu hisobiga ham. Shuning uchun ham hozir mana agregatlar ko'p chiqib ketgan, iloji boricha yerga uni maydalab sochib tashlasa, bu ham ertaga o'g'it. Yana qo'shimcha qilish mumkinki, mana Oybek aka yaxshi narsalar aytdi. Endi yana g'allan hosildori ikkita katta ta'sir ko'rsatadigan demak omillar bor. Bulardan birinchisi demak kasalliklar, ikkinchisi aytaylik zararkunandalar. Bugungi kunda bu zararkunanda kasallikning sporalari ham hammasi dalani chetlarida turibdi. Shuning uchun fermerlarimiz dalani chetidagi qolib ketgan mana o'simlik qoldiqlarini to'liq tozalash ishlarini amalga oshirish kerak bo'ladi. Chunki shunday qilmaydigan bo'lsa bo'lmaydi. Yana bitta narsa men ta'kidlamoqchi, mana yillarni tahlil ko'radigan bo'lsak, o'sha qish oylari, demak, iliq kelgan yillari, tinimga ketmagan yillari ayniqsa o'simlik o'sish rivojlanishi davom ettiraveradi. Shuning uchun albatta yuqori mana aytib o'tib ketdik, tavsiyalar berdik. Azotli o'g'itlari nafaqat me'yoriga, ayniqsa uni muddatiga ham juda qattiq bog'liq bo'ladi. Bitta narsadan fermerlarimiz bilishi kerakki, yerda mana shu yanvar oylari issiq bo'ladigan bo'lsa, birinchi oziqlantirish o'g'itlarni ham davom etishi zarur bo'ladi. Men shu fursatdan foydalanib, belgi mana fermerlarimiz tomonidan qilingan juda ekishlar juda sifatli amalga oshirilgan, men ko'rib juda xursand bo'ldim. Mana borgan 4 ta hududda ko'radigan bo'lsak, men o'ylaymanki, yuqoridagi agrotexnik tadbirlarda mana qish oylarida ham amalga oshiradigan bo'lsa, juda katta bug'doy hosildorining yaratilishiga zamin yaratilgan bo'lar edi. Anvar aka, mana qish oylarida mana demak gidromet xodimlari ham aytishyapti, albatta oldimizda qish turibdi, o'zining yomg'irli kunlari, qorli kunlari ham albatta bor. To'g'rimi yo'qmi? Shuning uchun ertangi kunda bu hech qanday tashqi tushadigan fermerlar hech qanaqa bir salbiy holatlari o'zi yo'q. Eng muhimi borki, to'liq ko'chat olingan, har yilga nisbatan ham o'simliklar, bug'doylarning o'sib rivojlanishi oldinda ertangi birinchi vegetatsiya suviga ariqlar tayyorlashimiz kerak. Qolaversa, ko'p fermerlarimiz tomonidan savollar bo'ldiki, mana sharbat ustida sug'orish ham tashkil qilishimiz kerak. Chirimagan go'nlarni, xandak o'ralari qazib, mahalliy o'g'itlar bilan to'ldirib qiladigan bo'lsa, qish oylari ertangi kunda sug'orishlar sharbat ustida amalga oshiradigan bo'lsa, albatta fermerlarimiz bilan buni ham albatta samarasi yuqori bo'ladi. Oybek aka, Zohid aka, fermerlar o'zlarini bugun munosabati qanday? Yerga, o'sha bug'doyni yetishtirishga bo'lgan munosabati qanday? Shu bug'doyni yetishtirishimiz kerak, endi shu bir planni bajarishimiz kerak degan munosabat bilan ishlayaptimi, qarashmi? Yo bo'lmasa, haqiqatda biz o'sha davlat rahbari aytgandek 100 sentner hosil olishimiz kerak edi. Tannarxi xarajatni qisqartirib, yaxshi daromad qilishimiz kerak degan fikr bilan ishlayaptimi? Fermerlarni men ko'rib juda xursand bo'ldim. G'alla ekinlariga bo'lgan munosabati juda yuqori. Qolaversa, keyingi vaqtlarda bir tan aytib olish kerakki, resurs tejamkor texnologiyaga o'tishgan. Mana yomg'irlatib sug'orish texnologiyasi. Qolaversa, mana resurs tejamkor mana lemkin selkalari bilan, mana Turkiyadan keltirilgan selkalar bilan ekish orqali mana ekish me'yorlarini, qolaversa oziqlanish me'yorlarini kamaytirib, yuqori hosil olish, suvdan ham tejamli foydalanish bo'yicha shunga o'tishganki, mana o'tkazgan biz seminarlarimizda ham shu yo'nalishda, shu sohalar bo'yicha ko'p savollar bo'ldi. Juda munosabatlar o'zgargan. Shuning uchun ham bu yilgi 2026-yil ekilgan kuzgi boshqa ekinlarning holati ham juda yaxshi, juda yuqori demak natija olishga men o'zim haqiqatan qo'rqaman. Qolaversa qiziqib so'rashyapti, boyagi yana nima ishlar qilishimiz kerak, nima ishlar qilishimiz kerak degan turli savollar bo'lyapti. O'ylaymanki, yuqorida aytilgan agrotexnik tadbirlar bo'ladigan bo'lsa, samarasi yuqori bo'ladi. Shu gapingizga qo'shimcha sifatida oldinlari mana shu ayniqsa o'tgan yil oldingi yillarida
bir fermerlarga biz endi doimiy fermerlar o'qitishda yuramiz. Fermerni yig'ib olib kelish juda qiyin edi. Aytsangiz umuman kelmasdi. Men hozir hayron qoldim mana shu barcha fermer, hatto bu 400 kishilik zallar ham to'lib fermer tinglab o'tiribdi. Demak, o'sha bugungi kunda mana paxta siyosatida ham ko'rdingiz qancha yangiliklar, rivojlanishlar yoki yuqori hosildorlikka erishish. Shuning uchun men o'ylaymanki, bugun fermer akalar hammasi qiziqib, ilm-fanni qay darajadalik bugun o'sha hosildorlikka ta'siri yoki bugun kelayotgan odamda uxlab bir misol uchun zalda 100 ta fermer o'tirsa, bir 30% uxlar edi, bir 50% telefon o'ynaydi, bir 10-15% sizga qaratadi. Lekin bugun men o'z ko'zim bilan kecha ko'rdimki, butun fermerlarda ishtiroq katta, nimadir olib qolaman deb savollar, ochiqdan-ochiq savollar berib, o'sha hosildorlik oshirish, sifatni oshirish bo'yicha yetishtirilayotgan mahsulotda va shu bo'yicha yangilik, qanaqa yangiliklar bor? Misol uchun navlar men palon navni ekdim, qanaqa agrotexnika qo'llay, yo bugun nima qilsam bo'ladi degan shunaqa savollar juda ko'p. Demak, Oybek aka, bugun fermerlarimiz ham olimlarning tavsiyasiga amal qilyapti. Albatta. Olimlarga savol beryapti. Olimlarning maslahatiga quloq solyapti, to'g'rimi? Agar olimlar bilan hamkorlikda ishlaydigan bo'lsa, olimlar tavsiyasiga amal qilinadigan bo'lsa, bu albatta o'zining ijobiy natijasini beradi. Hurmatli kuzatuvchilar, bugun ushbu podkastimizda biz g'allachilikdagi bugungi jarayonlar va amalga oshirish lozim bo'lgan agrotexnik tadbirlar to'g'risida suhbatlashdik. Suhbatimiz ishtirokchisi Oybek Amanov, qishloq xo'jalik fanlari doktori, professor va Zohidjon aka Ziyodullayev, qishloq xo'jalik fanlari doktori. Biz keyingi suhbatlarimizda keyingi oylarda qilinishi kerak bo'lgan agrotexnik tadbirlar to'g'risida hali oldimizda juda katta bir jarayonlar turibdi. Mana uni rivojlanishi yo bo'lmasa kasalliklarga yo bo'lmasa hasharotlarga qarshi kurash bo'yicha ham alohida mavzularda biz podkastlar qilamiz. Sizlar o'zlaringizni qiziqtiradigan savollar bo'lsa, biz mana shu suhbatni YouTube ijtimoiy tarmog'ida e'lon qilamiz. Qisqa kesib Instagram ijtimoiy tarmog'ida, Facebookda va Telegramdagi rasmiy sahifalarimiz orqali e'lon qilib boramiz. Va albatta o'zlaringiz qiziqtirgan savollaringizni izohlarda qoldirib ketsalaringiz, olimlarimiz, mutaxassislarimiz sizlarga javob beradi va biz uni sizlarga yetkazib boramiz. Diqqat e'tibori uchun rahmat, salomat bo'lingizlar. Rahmat.